Assalomu alaykum, assalomu alaykum Fayz obunachilar. Xudo xolasa, navbatdagi joyimiz Urganch shahrinda bo'ladi. Bu joyimizni ko'rinishdan o'zlaringiz bir baho berib ketasizlar. Ikki этаж joyimiz balandlatib, ташкентский stilda solingan. Bu yerni o'zlarimizni jo'ramiz Ilon Engineering kompaniyasi loyihalab bergan. Xuddi shu loyiha asosida qurilish ishlari ketib turibdi. Hozir bizlar bu yerda polistirol lombaz xizmatlarini ko'rsatib turibmiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yoqda lombaz mahsulotlarimiz kelgan, apparatlarimiz kelgan. 2 kundan buyon shu yerda ish bo'lib turibdi. Uchagimizning kvadrati ham 300 kvadratdan oshiq bo'ladi. Bu yerda basseynlari bilan, xullas hamma sharoitlar bilan, qozonxonalari, garajlari, xullas uyda nov sharoit kerak bo'lsa, bor, shunday qilib solingan. Hozir bir qator shular bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Videoga bir like bosib qo'ying. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Qani ketdik. Hozir ish jarayonlari bilan bir qator tanishib chiqamiz. Bunda apparatimiz yine sementlari, bu yoqda lombazimiz, polistirolimiz, polistirol bilan sement aralashtirib, xuddi shu ko'rinishda uchakka yuvarib beradilar. Bunda shlanka yordamida mana ko'rib tursa, to'g'ri uchakka lombazimiz chiqib turibdi. Hozir xonadonimizni bir qator oldin proyektini bir tanishtirib chiqali. Shundan so'ng qilinib turgan ishlarni ham ko'rib chiqamiz. Bu yerda ikki dona darvozaxonasi bor bu joyimizni. Bu yon tarafda masalan mashinani qo'yib, u yerga kirib ketsangiz bo'ladi. Keyin bu yoqda qo'shimcha yana bir darvozaxonasi bor. Mehmonlar kelgan vaqtda bu yoqdan kelib kutib olib, bu yoqda qozonxonalari, bu yoqda yozgi dam olish xonalari, basseynlari, xullas hamma narsasi joylashgan. Hozir uyimizning ichini ham bir qator ko'rsatib ketamiz. Bu yerda girishda hashamatli shunday katta eshiklar kutib oladi. Bundan kirganingizdan so'ng bu yerda прихожка dan so'ng asosiy katta dalan qismidan o'tamiz. Bu yerda zinalarni ko'rishingiz mumkin. Xuddi burgut o'xshatib, qanotlari bilan chiqarib berilgan ikki taraflama etib. Bu yerimiz katta ham keng ko'rinish uchun ustini полный yopmaganlar, потолок полный ikkinchi этаж dan bo'ladi. Joyni balandligini o'zingiz bir qator ko'rsangizlar bo'ladi. O'zi birinchi этаж ni потолок lari ham kamida 4 metrdan bostirilgan. Shunday kengaytib, chiroylatib joylarni solish hammaga nasib etsin. Videoga bir like bosib qo'ying. Hammani xonadonlari xudo xohlasa shunday chiroyli bo'lsin. Biza borib lombazlarini, fasadlarini o'tib beraveradi. Hozir ikkinchi этаж dan bir qator tanishtirib chiqamiz. Keyin yuqorida nima ishlar bo'lib turganidan bir qator tushuntiramiz. Qani ketdik ikkinchi этаж ga. Shunday planda joy salonida bir obunachilar bo'lsa, bemalol ko'rib olsangizlar bo'ladi. Bu yerda hozir тёплый пол shlankalar tashalgan, yana teyna пеноплэкс tashlab, biza yuqorida shunday oppoq penoplast tashlab, shundan so'ng polistirol lombaz ishlarini qilib turibmiz. Bu yana qo'shimcha issiqni tutishga xizmat etadi. Ko'rishingiz mumkin, ish jarayonlari qizg'in ketib turibdi. Ikkinchi этаж imizdan санузел lari, спальный lari, xullas hamma sharoitlari bor. Eng menga yoqqan tarafi joyni balandligi bo'ldi. Hozir bunday baland joylarni topish qiyin. Ko'pchilik shu 3 metr, 280 dan ham bostirib turibdilar. Bu yerda 4 metr etib olingan joyni balanti. Bu yanada hashamat qo'shadi, joyni chiroyli ko'rsatadi, nechalik baland bo'ldi. Eshiklar ham yana katta-katta baland etib olingan, oynalar ham xuddi shunday. Agar joy solsangizlar, shu balandroq etib, kengroq etib solishlaringizni tavsiya etaman. Ham chiroyli bo'ladi, ham odam kirgan vaqtida qisliqmaydi. Ko'pchilikka sal balandroq eting, kengroq eting desa, isitish, sovutish muammo bo'ladi deydi. Fayz Dekor bilan bilasizlar, bu muammo emas. Ustini ham chiroyli lomboz bilan, shunday po'kaklar bilan bostirib beramiz. Issiq chiqib ketmaydi. Devorlarni ham chiroyli утепление etib bersak, xudo xohlasa uyingiz issiqqina bo'ladi. Undan xudo xohlasa Fayz Dekor bo'lsa muammo etib o'tirmanglar. Qani ketdik endi uchaga chiqib, yuqoridagi ish jarayonlarini bir qator ko'rib chiqamiz. Uyimizni tom qismidan ham chiqib oldik. Bu yerda ko'rib turibsizlar, ship bilan baland etib bostirilgan. Keyinchalik xohlasalar bemalol mansardni etib, buni tayin ham uyatib bersalar bo'ladi. Hozir bu yerda qilinib turgan ish jarayonlari bilan bir qator tanishtirib chiqamiz. Mana qarang, tayda boshda 5 sm qalinlikda shunday penoplastlarni tashlab, buni üstünden 10 cm qalinlikda lombaz qilib kelatirmiz. O'zi 10 cm qalinlikdagi lombazni o'zi ham yetib qolar edi. Uyning egasi qo'shimcha bu narsani ham aytdilar, tashlab beringlar deb. Masalan, buni kvadrati qimmat chiqmaydi. 5 cm bir kvadrati 15-20 ming so'm atrofida tashlab bersalar, lekin foyda etadi u narsa, lekin zarar etmaydi. Sizlar ham uylaringizni lombaz etgan vaqtida iloji bo'lsa shu penoplastlarni tashlab yuborishni maslahat beraman. Uchagimizni kattaligi 300 kvadratlar atrofida. Bu yerda shiferimiz ham konvert shaklida atilgan. Keyin oryon tarafdan mo'rlar chiqib ketadigan отдельный ход ajratilgan. Ko'rib turibsizlar, uchagimizni планировка si zo'r chiqqan. Agar sizlar ham shunday xizmatlar kerak bo'lsa, планировка xizmatlari kerak bo'lsa ham, donish quruvchilar bor. Bu yerni ham aytib o'tgandek, shu Eliar injenerlik jamoasi. Loyihalab bergan. Tavsiya etamiz, agar shunday nomerlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangizlar, o'zlarimiz gaplashtirsak bo'ladi. Lombazimizni narxlarini aytmoqmiz. Eng asosiysi, hozir videoni ko'rib turganlar bo'lsa, narxlari 1 santimetri 12 ming so'mdan chiqadi. Ya'ni 5 santimetrdan boshlanadi, 10 santimetr qalinligidan aytamiz. 5 santimetri 1 kvadrati 60 ming so'mdan tushadi. 10 santimetr bo'lsa 120 ming so'mdan. Albatta, объём laringiz katta bo'lsa, Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yarashtirib qilib beramiz. Keyin hamma narsasi, materiallari shu narxning ichida. Bir even deb qo'shimcha penoplast yo boshqa narsa tashladigan bo'lsa, uni qo'shimcha olib berasiz. Qolgan hamma narsasi shuni ichida bo'ladi. Shuni e'tiborga olib qo'yasizlar. Keyin lombazning tarkibi shu polistirol, sement va o'zini maxsus qo'shimchalari bor. Shulardan tashkil topadi. Boshqa qo'shimcha пена, sena bunday narsalar qo'shilmaydi. Uchak o'zlaringiz bu oqshom quyilgan qismi sifatini bir qator ko'rib o'tasizlar. Ya'ni hech qanday трещина, ayriq yo boshqa narsa yo'q. Bemalol yana bir kundan keyin уже odamni ko'tarib turibdi. Hali bu yana qatadi. Bir haftagacha qotib boradi bu nayimiz. Hech qanday трещина, Xudo xohlasa, boshqa narsa bermaydi. Shunday chiroylatib qoplab beramiz. Agar xizmatlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqsangizlar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu bilan videoni yakunlaymiz. Kanalda yangi bo'lganlar подписка bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Bizani kuzatishda davom eting.